Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Sotildi, sotildi. Necha berdingiz? 95. 118 ming yurgan. Yil necha? 14. 2014 yil, 118 ming пробег, 95 millionga ketibdi. Sotildimi, olindimi? Satıldı, satıldı. Nechaga ketdi? 146 oldu. Nechanchi yil bu? 24, 23. Yurgani 14 ming. 14. Metan bor. Hamma o'zi bor. Naqd pulga ketdimi? Nasibasi. 146 million. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Assalomu Ketdimi? alaykum. Assalomu alaykum. Nechaga ketdi? 146 oldu. 18 ming yurdi. 18 ming. Yili 23, 24. 24. 24. Kraska toza. Kraska toza. Metan ham bormi? Havo, Salon ham tuzilgan. Ruxsat bor. havo, havo. Nasib etsin. Naqd pulga ketdimi? Naqd. Xayrini ko'ringlar. 2024 yil. Kinda Blue цвет. Yandex'da ishlab kunina 300-400 ming so'm atrofida pul ishlashlaringizni bilarmadingiz. Yandex'da yangi taksopark, Yandex Prime'da sizlar eng kam komissiya foizlari bilan taksida ishlashlaringiz mumkin, do'stlar. Kunlik daromadlaringiz 300-400 ming so'm atrofida, oyina kunda ishlab yurgan ishchilar 8-10 million atrofida daromad topib yurgan ekan. Agarda siz boshqa taksoparkda ishlasangiz ham, bemalol bu taksoparkka ulanib bilasiz. Bundan tashqari, Xorazmdan boshqa viloyatlarga chiqsangiz ham, Toshkent, Buxoro, xohlagan yerlaringizga borib, shu taksopark orqali ishlashlaringiz mumkin, do'stlar. Adresimiz Urganch, Amir Temur istirohat bog'ini to'g'risida joylashgan. Ekranda telefon nomerlar yozilib turadi. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Taksi qilib zo'r daromad topaman deb yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, Yandex Prime taksoparkini taklif qilamiz. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, avtomobil ishqibozlari, sizlar bilan UzLider TV kanali. Bugun 4 may, haftaning yakshanba kuni. Hozirgi videoroliklarimizda bugun sotilgan mashinalarning narx-navolarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Savdonim kam, narx-navolar arzonlagan. Bizlarning bu videorolikimizni ko'rib ham sizlar bemalol mashina xarid qilishlaringiz mumkin. Qaytgan mashinalarning egalaridan telefon nomerlarini ham aytib olganmiz. Bemalol aloqaga chiqib, savdolashib olishlaringiz mumkin. Bozor arzonladi. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Aniq va yangi narx-navolarni e'tiborlaringizga havola qilishda davom etamiz, do'stlar. Demak, videoni boshladik. Nechaga ketdi, og'a? 3 dona bir bo'ldi, 111. 111. Nechanchi yil? 20. 156 ming yurgan. Ha. Kraska tozamadi? Bir kreditda bor. Nasib etsin. Ustunda bor kredit. Yaxshi kunlarning xayrini ko'ringlar. 111 million. Ha. Nexia 2 sotildimi ekan? Assalomu alaykum, sotildimi, og'a? Yo'q, qayt. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 11. Bozor necha aytdi? So'rani. Bozor 40 so'rab turibdi. Nechanchi yil? 11 dedingiz yurgani? 207 ming. 40 dan o'tgan ekan ishladi. Ha. Motor avtolimi? Yo'q. Telefon nomeri ayting. Assalomu alaykum. Chiqardim, ava. Ayting nomerini. 93lik 922 72 07. Generalniy berib bo'ladimi? Generalniy berib bo'ladimi? Bo'ladi dedi. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Sotildi, sotildi. Necha berdingiz? 95. 118 ming yurgan. Yil necha? 14. 2014 yil, 118 ming пробег, 95 millionga ketibdi. Damas. Sotildimi, qaytdimi, og'a? Qaytdi. Savdo yo'q degan o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Sotdingizmi, qaytdimi? Qaytadimiz. Nechanchi yil? 22. 66 ming yurgan. 66 ming yurgan. Necha so'm aytdingiz? Metani bor. 140 bitadan yer. Naqd. Kraska tozami? Toza 100%. Ayting telefoni. 99 Aha. 578 88. Eng yuqori so'ralgan necha bo'ldi, og'a? Endi sen bir inson uncha odam so'ramadi, avval nomani so'radi. Biz Ha. bo'lsa beramiz. Bo'ldi gapir. 22 yil, 66 500 ni yurib turibdi. Sotildimi? Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Assalomu Ketdimi? alaykum. Assalomu alaykum. Nechaga ketdi? 146 oldu. 18 ming yurdi. 18 ming. Yili 23, 24. 24. 24. Kraska toza. Kraska toza. Metan ham bormi? Havo, Salon ham tuzilgan. Ruxsat bor. havo, havo. Nasib etsin. Naqd pulga ketdimi? Naqd. Xayrini ko'ringlar. Rahmat. 2024 yil. Kinda Blue цвет. Spark. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Nechanchi yil? 20 yil. Yurgani 73 ming. Necha so'm aytdingiz? 100. Bozor necha chiqdi eng yuqorisi? 90. 90dan servis. 94. Telefon nomeri necha? 94dan 149 0045. Generalniy berib bo'ladimi? Kraska toza axir. 90 milliondan o'tibdilar. Chat qaytdimi, sotildimi, og'a? Nechanchi yil haydab aytaringizda mashina? og'a. 17 yurgani, 82 ming. Kraska bormi? Краска shu kirelda пятно bor, bu. Avtomat. Boshqa yer родной, avtomat. Bozor necha so'radi? Bozor 84 ga so'radi. Che, 5 bitami naqd pul? Kelaversin, gaplashamiz. Ayting telefon. 93 dan 770 13 13. Metan bor axir. Bor metan. Yaxshi so'rab. Sotilmagan og'a, assalomu alaykum. Qaytdimi? Nechanchi yil? 2018. Haydab aytganingizda mashin bor. Necha so'm aytdingiz, necha so'raldi? 110 kelishamiz. Yurgani 138 ming. Kraskani endi bor. Родной. Telefon nomer ayting. 94 dan 149 0045. 0045. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Yaxshi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qaytdi. Necha so'm aytdingiz, necha so'raldi? 8 aytdim. 25. 24. Metan ham bormi? Telefon nomerini ayting. 93 747 90 00. Bozor necha so'radi eng yuqorisi? Qiziqtiroq. Yaxshi. Metan ham bor 24. 10X mexanika o'xshaydi. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi og'a? Nechanchi yil? 23, 24. Haydab aytganingizda mashin bor. Mexanika xirang 3-pozitsiya. Necha so'm aytdingiz? 45 aytdim. Bozor necha chiqdi eng yuqorisi? Bozor 35 chiqdi. 35. Telefon nomeri ayting. 97 bilan. Aha. 513 13 50. Gaz qo'ygan benzinmi? Benzinda. Benzinda. Yaxshi gaz savdomiz bersin. 3-pozitsiya mexanika korobka o'rtoqlar. 45 million aytildi. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Necha ketdi? 84 ga ketdi. Nechanchi yil? 15, Yurgani 25. 25 ming. Ha, 2015 25 ming probeg. 84 million. Avtomat adashmasam. Sotildimi, qaytdimi? Necha bo'ldi nasibasi? 92 yarim. 24 25 24. Nasib etsin. Metan qo'ymabdi hali. Satdingizmi? Necha berdingiz? 102,5. Nechanchi yil? 20. 82 ming yurgan. Kraska tozamadi? Nasib etsin. 82 ming probeg. Sotildimi aka og'a? Necha ketdi? Nechanchi yil? 13. Ha, 14, 46,5 million, 1.6 donus. 12 sotilmagan. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechanchi yil? 23. Yurgani 71 mingmi? Ya 7 mingmi? 71 ming. Necha so'm aytdingiz? 38 bo'lsa beramiz. 3-pozitsiya mexanika. Bozor necha so'radi? 33 ta so'radi. 34 ta, 33, 34. 38 bo'lsa. Kraska demadimi? Yo'q, kraska yo'q, umuman yo'q. Telefon nomeri ayting. 99 Aha. 601 601. 27 Aha. Pokoleniya metani bor. Xo'sh, og'amizni mashina 71 ming probeg yuribdi ekan. Ikkinchi pozitsiya pokoleniya metallari bor. Hozir chetga o'tirib so'radim. 71 ming ne edi? Mencha ne gap so'z topdi mashina desam, hech yana hech gap so'z bo'lgani yo'q dedi. Yurishlari dim zo'r dedi. Xullas, 12 ta qiziqib yurganlar bo'lsa, tavsiya etamiz. 71 ming probeg haydagan odamni o'zi tavsiya tutdi. O'zi Kia olibdi ekan, shuncha sotchakman dedi. Atok yurishlari dim chotdi dedi. Trekki. Assalomu alaykum, sotildimi og'a? Yo'q. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 24, Yurgani 21. 21 ming. Kraska demadimi? Yo'q. Metan propan? Hech narsa yo'q, benzin. Necha so'm aytdingiz? 200. 200 necha? 200 ning o'zi. 200 ni o'zi. Ha. Rossiya demadi axir. Yo'q. Telefon nomeri ayting. 97 dan. Aha. 357 Aha. 51 44. Eltiz Zaxvang. Eltisi. Eltisi birinchi pozitsiyami? Ha, birinchi. Yaxshi. 200 milliondan kelishlar o'rtoqlar. Shat sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechanchi yil? 16. 16 yurgani? Necha so'm aytdingiz? a? 155. Bozor necha so'radi? 45. 45. Krassiya yo'qmi? Oshqirelda bor. Telefon nomeri? 33lik Aha. 092 12 3 pozitsiya axir. Ikki. Metan propan? Metan. Mexanika. Yaxshi, qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. 150 million aytildi. Assalomu alaykum, sotildimi og'a? Yo'q, Qaytdimi? 24 25 24 shot. 1500 yurgan. Necha so'm aytdingiz? 148. Bozor necha so'radi? 148 ga so'radi, 150 aytdi. Ha, 148 ga berilmadi. Telefon nomeri ayting. 97 Aha. 355 66 67. Sotda turibmi? Shotda. Yaxshi. Kelishamiz 150. Bo'ldi. 150 milliondan kelishadi ekan o'rtoqlar. Necha ketdi? Yo'q, haydab ko'rsin. Haydab ko'rdi. Cobalt. Sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Qancha yil bu? 25. 25? 800 kilometr yurdi. Ava. Birinchi nomer olingan. Olingan. Necha so'm aytdingiz? 160. 160. Bozor necha so'radi? 155. 55'e berilmadi. Ha? Yaxshi ha. 155 million berilmabdi, 160 birinchi nomer olingan. Lekin nomerlarni do'shmabdilar, qo'shib qo'yibdilar. Sotildimi ekan mashina? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Qancha yil bu? 12-yil. Yurgani 161 ming. Kraskani endi bor. Zanginlar ishlangan. Necha so'm aytdingiz, necha so'raldi? 60 aytdik, 53 so'raldi. 53 ang. Motor remont bormi? Yo'q. Avtolemimi? Generalniy barisi oladimi? Ha. Ayting telefoni. 99 426 07 08. 0708. Neydi mashina? O'yashdi mashina. Sotildimi aka og'a? Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Qancha yil? 19 заводской metan. Yurgan 150 ming. Kraska demadimi? Yo'q. Necha so'm aytdingiz? Mana 113 bo'lsa berib beraman. Telefon nomeri ayting. 97lik 457 84 84. Kraska demadi axir. Umuman kraska yo'q. Bir damcha ham kraska. Generalniy berib qolammi? Beramiz boy. Yaxshi, savdosi bersin. 113 million 2019 заводской metalli 150 ming probeg. Kraska deyman dedi. Bo'ladi, yaxshi. Sat sotildimi? Sotilmadi. Assalomu alaykum. Sotsak Saydabay to'yingizda mashina bor. Qancha yil bu? 2014. Aha. Uchinchi pozitsiyami? Pozitsiya lyuks konditsioner. Aha. Kapot yuzunda bakraskasi. Yurgani? Yurgani 163 ming. Yo'q. Nomer 90lik Ayting, aytingizda mashina bor. 648 648 Aha. 23 77. 23 77. Klapan ochildimi? Ochilma. Ochilma. Yaxshi savdolarimiz bersin. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Sotildimi og'a? Молодец, rahmat, sog' bo'l. Sotildimi aka? Aytib keting, sotilmagan bo'lsam. Assalomu alaykum. Qancha yil bu? 2006 Yurgani 200 necha? 127. 127 ming. Necha so'm aytdingiz buni? 24 bo'lsa beramiz. 24 bo'lsa, telefon nomeri ayting. 90 Aha. 601 Ava. 08 73. Avtolemimi? Yo'q, hammasi to'g'ri. Buyum Generalniy berib qoladi. Buyum beramiz. 24 bo'lsa. 24 bo'lsa berib beramiz. Nerede bu mashina? Nerede duradi? Yuva shaharda. Yuvada. Yaxshi, savdolarimiz bersin. 24 million bo'lsa beraman deydi. Sotildimi aka og'a? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Yaxshi. Xo'sh, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotildimi, alindimi? Satıldı, satıldı. Nechaga ketdi? 146 oldu. Qancha yil bu? 24, 23. Yurgani 14 ming. Metan bor. Hamma o'zi bor. Naqd pula ketdimi? Nasibasi. 146 million. 14 ming probeg. Demak, aziz obunachilar, videorolikimizni yakunlaymiz. Mashinalar chiqib turgani 10da 1 sotilib turibdi. Ko'ramiz hozir bandan bir Cobalt kelatir, sotildimi, yo'qmi? Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? 23. 78 ming yurdi. Necha so'm aytdingiz? 135. Bozor necha so'radi? Bermaylik. Sarpasa sordu 31. 31. Ayting telefoni. 91 423 48 nomer. Kraska demadimi? Yo'q, Metan gazlari bor. Hammani sotib. Akman bo'lib. Yaxshi. Sotildimi aka og'a? Assalomu alaykum. Alindi? Ha, sotilmadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani ishlarini omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha.